Tushirib qo'ydi. Ha. Bu семечка aka. Семечка ni ko'rsatib qo'ying. Hech kim ko'rmadi. Ya'ni o'tirgan bu yoq ko'rmadi. Семечка ni ko'rsatib qo'ying. Hoji aka, bunday qiling. Men ko'rdim. Shunday tushundim. Kecha men ko'rdim. Men ko'rdim. Nima farqi bor sizga? Men ko'rdim deyapman. 50 oladi. Shu joyda ham 50 oladi hozir mana shu. Bu nima deb qo'ysa 50 olaveradi-da bu. Yo'q, bittasini beraman. Kecha ana mashinani Ya'ni o'tirgan hoji aka ko'rmadi. Qayerdan? Ko'rdim. Hoji aka siz ko'rdingiz? Ha? Ya qayerdan tushib qoldim bo'lmasa? Ichida qoldim. Ha. Bular muttaham ekan. Ha, muttaham ekansiz. Boshqa joyda o'ynaysiz. Yomon o'ynaydi. Boshqa joyda boshqa narsani o'ynayman. Lekin bermayapsizlar. Bo'ldi, biz beramiz. Ay, ay. Berdilar, hammasi beradi. Va boshqatdan bitta urinib ko'ring, ko'raylik. Endi aniq съёмка bilan olamiz. Haligi siz berasizmi 100 dollar, bo'ldi mana съёмка bilan, ha. Qaytaryapti mana bu bola. Ha, men ko'rdingizmi aka? Ko'rdim. Aka, ular bermaydi ekan. O'ynaydi ekan. Yuzga borib o'ynaydi. Qani? Mana shu. Boshla. Mana. Voy, bola. Mana shuni yutamiz hozir. Yo'q, ko'plar. Qo'yyaptim. Ko'tarib olmadi. Juda. Nima, o'tirmasin, ko'tarib oladi. Ko'targan, teng qilib turibdi. Teng turish kerak. Bo'lmaydi, o'zi shu yerda. O'ynaydi. Ha. Ha, nima? Voy, devoryapti. Ha, tushdi-yu, olingiz bermaydi ekan. Ikki marta tushdi. Ha, tushdi hozir. Ha, bo'ling, bo'ling, Mana bo'ling. guvoh. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Yonboshda juda, yonboshda. Yonboshda Qo'yib turing-da. Ha, qo'yyapti. Ko'tarib Ya, olyapti. bo'ldi, ha, sat to'la oling. To'xta, to'xta. Nima farqi? Yo, mayog'ini ko'tar, ko'taring, ko'taring, ko'taring. Ya, o'ynatay ko'rmadim. Ya, ikkita tushirib oling, bermayapti. Yaxshi tushmaydi. Ikki qo'ydim, o bola. Bo'ling, bo'ling. Ha, ko'ramiz uni ham. Meni gapimga tepa. Ko'tarma ko'tini. Ha. Ko'tini ko'tar. Tushish kerak. Tepaga. Tepaga. Yopishib qoldi to'pa. Ha, martacha. Yo, shu Ajib. Семечка edi. Ko'rdim men ham, qo'lini tiqib yubordi uni. Meniki u.